Xalqaro moliya korporatsiyasi bilan hamkorlik doirasida O'z sanoat qurilish bankda transformatsiya jarayonlari davom etmoqda. Bu jarayonda Green Banking tizimini joriy etish muhim o'rinni egallaydi. Mazkur yo'nalish ijtimoiy va ekologik loyihalarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Buning uchun O'z sanoat qurilish bank ishonchli baza yaratdi. Sababi yashil moliyalashtirish juda ko'p afzalliklarga ega bo'lishi bilan birga, uni amaliyotga joriy etish ham ko'p narsalarni talab etadi. Xalqaro moliya korporatsiyasining maslahatchilari yordamida tanlov asosida tanlangan ekologlar va texnik mutaxassislar allaqachon bankda aynan shu yo'nalishda ochilgan departamentda o'z faoliyatini olib borishmoqda. Aynan shu jamoa atrof-muhitga minimal ta'sir ko'rsatadigan loyihalar bilan ishlaydi. Jurnalistlar uchun tashkil etilgan press-tur davomida biz O'z sanoat qurilish bank tomonidan moliyalashtirilgan yashil loyihalarning bir nechtasi bilan tanishishga muvaffaq bo'ldik. Birinchi tashrif buyurgan hududimiz Galperin nomidagi Toshkent quvur zavodi bo'ldi. Filtrlash minoralarimiz bor. U yerda suv 3 marotaba tozalanadi. Buning uchun 3ta katta basseynimiz ham bor. Har bittasining hajmi 6000 kubometr. Suv hech qayerga ketmaydi va oqizilmaydi. U filtrdan o'tadi, ya'ni atrof-muhitga yetkaziladigan zararni kamaytirishga harakat qilamiz. Bu maxsus ishlab chiqilgan loyihaga Davlat ekologiya qo'mitasining qarori bor. Shuni qayd etish kerakki, Green Banking nafaqat atrof-muhitni salbiy ta'sirlardan himoya qilishi bilan afzal, balki O'z sanoat qurilish bankining moliyaviy yordam olishida bir qator imtiyozlar taqdim etilishi hamda mahsulot tan narxining pasaytirilishi ham uning afzalliklaridan biridir. Yashil loyihalarning oddiy loyihaga nisbatan farqli tomoni, ular ijtimoiy ekologik loyihalar hisoblaniladi. Uzoq muddatli ham past foizli kreditlar yordamida moliyalashtiriladi. Ushbu yo'nalish bo'yicha bankimiz tomonidan bir qator ishlar olib borilmoqda, xalqaro moliya institutlari bilan muzokaralar o'tkazilmoqda. Ushbu loyihalarni moliyalashtirish maqsadida qo'shimcha 112 million dollar miqdorida mablag'lar jalb qilish rejalashtirilgan. Yashil loyihalarni moliyalashtirishdan maqsad atrof-muhitga zararli chiqindilarni kamayishiga, ishchilarni sharoitlari yaxshilanishi hamda energiya tejash yo'li bilan mahsulotning tan narxini pasayishiga olib keladi. Ta'kidlash joizki, O'z sanoat qurilish bank bu borada 10 yillik tajribaga ega. Bugungi kunga qadar Jahon banki bilan hamkorlikda umumiy qiymati 91 million dollar qiymatdagi 20 ta yashil loyihani moliyaviy qo'llab-quvvatlagan. Misol uchun, metallurgiya yo'nalishiga 36.5%, kimyo sanoatiga 34.6%, neft-gaz sohasiga 8.9%, energetika sohasiga 7.6%, boshqa yo'nalishlarga esa 12.4% mablag' ajratilgan. Shunday qilib, yashil kreditlar berish natijasida 68.975 megavatt soat va 107.080 metr kub tabiiy gaz hamda elektr energiyasi tejaldi. Karbonat angidrid chiqindisi esa 427.801 tonnaga kamaydi. Ekologik toza va tejamkor yashil bankinga mana shunday qisqacha ta'rif berish mumkin. O'z sanoat qurilish bankining yana bir loyihasi bu ta'rifga isbot bo'la oladi. Demak, ikkinchi manzilimiz bu gul qog'oz ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan Pergament Quality Exclusive mas'uliyat cheklangan jamiyat bo'ldi. Ishlab chiqarishda qariyb 100 ta dizaynga egamiz. Har bir dizayn bo'yicha esa 5-7 gacha rang mavjud. Bitta liniyada yillik ishlab chiqarish hajmi esa 2 million o'ramni tashkil qiladi. Bu 2020-yilning samarali natijasidir. Germaniyaning Olbrich kompaniyasidan ikkinchi ishlab chiqarish liniyasini sotib olish nafaqat korxonaning ishlab chiqarish quvvatlarini oshirish, balki ishlab chiqarishda tabiiy gazdan foydalanish samaradorligini oshirishga ham imkon beradi. Hozirgi vaqtda ishlab chiqarishning energiya samaradorligini oshirish va kengaytirish bo'yicha yangi loyiha ilgari surilmoqda. Yana bitta liniya xarid qilindi. Tabiiy gazdan foydalanish samaradorligi deyarli 15%ga oshdi. Pergament Quality Exclusive va Germaniyaning Olbrich kompaniyasi o'rtasidagi hamkorlik 5 yildan beri davom etmoqda. Bugungi kunda energiya tejash bo'yicha yangi talablarni hisobga olgan holda ishlab chiqilgan ikkinchi zamonaviylashtirilgan liniyani o'rnatish va uni foydalanishga topshirish ishlari amalga oshirilmoqda. Ta'kidlash joizki, malakali mahalliy kadrlar, shuningdek O'zbekiston hukumat tomonidan biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan choralar o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Shunday qilib, biz O'z sanoat qurilish bank tizimida yashil moliyalashtirish ustuvor yo'nalishlardan biri sifatida qabul qilinganligini bilib oldik. Moliya muassasasi kreditlashning ushbu usulini yaqin kelajakda 70-80% ga yetkazishni rejalashtirmoqda.